Даже qo'lini ham ushatmagan bor. Тоже мне bokira. Sizdagi do'st kamdan kam uchraydi. Bo'pti o'rtoq, man keldim, gaplashamiz. Qanaqa sho'xlik? Yarim yildan beri ketdan yuraman, даже qo'lini ham ushatmagan bor. Тоже мне bokira. Bo'pti, mana keldi, bo'pti, bo'pti, давай. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Nima gap? Tinch, yaxshimisiz? Qo'lingiz yaxshi? Sekin-sekin o'qishda edim. Keyin adamni sal mazalari yo'q edi, shunga doktorga olib borib keldim. Bilasan-u, adam mandan boshqa hech kimlari yo'q. Bilaman. Oilangizga juda mehribonsiz. O'qishi ham, ishi ham, oilangizni ham, hammasiga ulgurasiz. Sanga ham ulguryapman. O'p ketdim. Mayli, mayli, faqat yaxshi odamlar to'g'risida gaplashavermaylik. O'zingdan gapir, kuning qalay o'tdi? Bugun ukamni o'rniga animator bo'lib ishga chiqqanim mazasi yo'q edi, yana ishdan haydab yuborishmasin. Lekin kechki yaqin bolachalar shunaqa asabimni buzdi. Lekin bitta bola kelib ularni haydab yubordi. Mani qutqardi. Ha, xo'p, ishdan haydasa o'zim ishga olardim. Sani chiqqaning noto'g'ri-da. Yo'q. O'zi harakat qilsin. Mana sizga o'xshab, adezni soyasida yurmayapsiz-u, o'zingiz harakat qilyapsiz. Sizga o'xshashni xohlagan bo'lardim. Men ham kelajakda katta doktor bo'laman, odamlarga yordam beraman. Mayli, man doim yoningdaman. Nima yordam kerak bo'lsa tayyorman. Mayli, bora qol. Kuning yaxshi o'tsin, xo'p? Rahmat, Sardor aka. Sizdagi do'st kamdan kam uchraydi. Uzr, sizni ham ovora qilib qo'ydim. Qanaqa ovora? San yonimda bo'lsang, hamma charchoqlarim esdan chiqibdi. Mayli, bo'pti, bora qol. Xo'p. Современный mush. To'ydan keyin uyda qisib o'tirishini bilmayapti shekilli. Doktormush. Nima, 8 yil man trusigimni yuvishni o'rgatadimi? Cho'rt. Alo, jonim, qalaysan? Bo'ldi, hozir borib ko'ramiz.